Assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari, mana Darvoza bozorimiz, Farg'ona viloyati Oltiariq tumanida. Darvozalarning narx-navolari 500 ming so'mdan boshlanib 1,5 million so'mgacha. Mana shu 1,5 millionlik 2 qavatli darvoza. Mana bunisi mana 700 ming so'mlik darvoza, unisi ham, mana bu qatori ham 700 minglik kvadratli darvoza. Mana bunisi 800 ming so'mdan ikkilik listga. Mana shu darvozamiz shtampovka list eng qalini 1.3lik bo'ladi. Kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Har xil turidan bor darvozalarimiz. Eshikchalarimiz ham bor mana.